Salom hammaga. Bugun 75 kunlik challenjimni birinchi kuni. Bugun birinchi kun bo'lganligi sababli juda ham motivatsiyam kuchli va tongimni Jundonada boshladim. Tahorat olib, yuz ovqatlarimni qilib oldim. Bomdod o'qib, limonli iliq suvni ham ichib oldim va sport bilan shug'ullanib, yangi trenirovka qilib oldim. Onlayn kurslarimni ozgina bajarib, darsliklarni qilib oldim. 6 daqiqa kundaligini yuritish boshlagandim. Uni ham to'ldirib, keyin bolalarim bilan bog'chaga, ishga yo'l oldik. Bolalarimni bog'chaga tashlab, o'zim ishga bordim va bog'chada bolalarga qarab, ishonasizlarmi, shunaqa yosh ko'rib qoldim. O'zim bolalarimni yosh ko'rib qoldim. Va uyga kelib namozlarim o'qib, ujin tayyorlab, uydagilarga birga maza qo'shin qilib oldik. Kitobimni o'qib oldim. 6 daqiqa kundaligini kechkisini to'ldirib oldim. Odatlar trackerimdagi vazifalarni bajarganligimni, planlarni bajarganligimni ko'rib oldim va mana birinchi kunni ham tugatib oldik. Alhamdulillah.